Assalomu alaykum Sardor Usken hurmatli tomoshabinlari va qo'y ishqvozlari. Sizlarga bugun Namangan viloyati Kosonsoy tumani tergatchisi keldik. Qo'y bozorining zo'ri mana shu yerda bo'ladi, xudo xolasa. Qo'y bozorida narxlari bilan bit tanishib chiqasizlar. Albatta like bosishni unutmanglar. Kanalimizning mehmonlari asosiy klopkasini bosib bo'l. Qo'y bozorga chiqmayapsan, chiqmayapsan deganlarga ana sizlarga qo'y bozor videosi ketdik. Bizdan uzoqlashmang. Ona bolalardan so'raganlarga ona bolalardan ko'rsatib o'tamiz. Bular qaydi qo'ylari sizniki? Qashqadaryo. Qashqadaryodan kelgan. Hammasi ona bola? Hammasi ona bola. Qiziqqanlarga mana hozir narxlarni aytib o'tamiz. Optimda tishlari 2 tish, 4 tish, 6 tish. 2 tish, 4 tish, 6 tish. Narxlari 3.5'dan vadi bo'ylab dastavkasi bor. 3.5'dan vadi bo'ylab dastavkasi bilan. Bu yerda nech puldan nech pulgachasi bor? 3 milliondan 36-37 gacha bor. 3 milliondan 3.600.000-3.700.000 ashtaqagachasi bor. Har xillaridan bolasiga, onasiga qarab turib, holatidan kelib chiqib narxlarini aytish mumkin. Agar sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zlari Namangan, To'raqo'rg'on, Saroydanlar, telefon nomerlari 99lik 909-3742 99'lar bo'ldi. Ana shu nomerga telefon qila olasizlar. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar mana bemalol. Do'xolasa shuncha yildan beri mana ona bolalar sotib yuribdilar ishonchli joydan. Qaydi qo'ylari bilan? Tojikistondagi. Tojikistondagi qo'ylari o'zimiznikilar ham bormi ichida? Hammasi Tojikistonmi? Tojikiston. Bolalarini ham qarang. Aha. Birinchi tug'ishi mana shu. Ana shuni ya? 2 tishmi yo 4 tishmi? 2 tish. 2 tish. Xo'p. Nech pullar nech pulgacha bu yerda qo'ylar? 4 milliondan 5 milliondan kami bor deyapti. 4 milliondan 5 milliondan kami bor. Bolasiga holatiga qarab turib, va tishlaricha 2 tishdan. Qo'zi? Aha. Bir ikkitasi qo'zi. Aha. Kishi 4 tish. Eng kattasi 1 ikkita 6 tishi bor. 1-2 6 kişi var. Kaçtan dedik? 5 milyondan 6 milyon geçe duvardık mı? 4 milyondan 5 milyon. Ha, 4 milyondan 5 milyon geçe. Kami bor. Kami bor. Tushunarli. Xo'p. Obodo qiziqqanlar, hozir nomerlarini qo'yib o'tib ketaman. Ha, ona bolalar. Hammasi ona bola? Hammasi ona bola. Hammasi ona bola. Naq. Ha, ular urtula bo'ldi. Telefon nomer 90 3'lük. 3'lük. 675. 675. 80 20. 80 20. Kızıkkalı alaka geçip orası da. Hiçbir layık yapmış koç korulardı. Kaç idi? 2 milyon 600. 2 milyon 600'den. Kırgızistan. Kırgızistan'da koç korulardı. Kızıkkalları yemen 2 milyon 600'den kendi var içi yattı. Ne çalıyor bu yani tahminen? 11 aylık. Yaşı götü olmayan mı? 11 aylık. Kaçtan savda kılıçtı? 2 milyon 200'den beri yanınız yok. Hop, ma bu adaylığı bulsa, ne çıkıya tıramız o bile? Tıramazım mı? Ha. 52 kilo geldim. 52 kilo. 40 kilosu hem var mı? Yok, bunun içi de yok. Bunun içi de yok ha? Yok, 45 kilosu buluşu. 45 kilosu buluşu mümkün. Telefon nömerçi? Bu oldu, bu oldu. 88'lik. 88'lik. 120. 52. Yaxshi, Qo'chqorga qiziqqanlar mana Qo'chqorlardan. Hozir yana davomida bor. Edilboyning qarindoshlari bular? Yo'q, tozalari aka. Yo'q. Qarindoshi bir xil bo'ladi bu urug'i. Sizni qarang, men atayla prikol qilib gapiryapman. Edilboyning qo'ylaridan mana qiziqqanlarga hozir tergachi mol bozor, qo'y bozorida turibdi. Mabodo bular kurakchini chiqardimi? Qo'zi aka. Haliyami? Tishini ochingchi. Vay, haqiqatan qo'zi ekan. Nech kilo chiqadi tirik vazniga taxminan? 70. 70. 65 70 uraveradi tirik vazniga. Hozir sizlash boqib olsa, xudo xohlasa, 4 oy 5 oyda normal qo'chqor bo'lib qolar ekanda, ammo yana yilga vabshe zo'r qo'chqor bo'lib ketadi. Xo'p, qo'chqor ishqvozlariga mana o'zimizni ukaxon bemalol, mana ishonchli. Xo'p, nech puldan bular? 3.5dan beramiz-da, o'xtim aka. Ha, berilishi 3.5dan. Kami aytilishicha 4dan deyapmiz. 3.5 sotdik hozir birinchi dozani 37.5 ga. Bittasini sotdilang 37.5 ga. 3.750 ga sotishibdi. Mana shunda sherik ekan. Xo'p, agar optimga bo'ladigan bo'lsa 3.5dan. Bunaqalardan bor ha hali? Ha, serap.
bunaqalardan bor qiziqqanlarga bemalol mana bulardan manzillari Namangan viloyati To'raqo'rg'on saroyda o'zlarining xonadonlaridan ham chiqarib yurganman. Xo'p, 3.5 dan optimiga 4 kami bor kelishamiz deyapti. Bundan kichikroqlaridan ham bor mana qiziqqanlarga. Bu uje agregat qilingan, junlari olingan. Xo'p, bular necha oyliklar? 10 oylik aka. 10 oylik. 10 oylik. Mana mabodo qo'y boqay turgan bo'lsangiz, bah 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 deb ozgina yem bilan chaqirsangiz, mana kelaveradi xudo xolasa. Nech kilo tirik bo'lsak o'rtacha? 50 kilo, 55 kilo. 45 kilosi ham bor. Bor, 1.5 bor. Bor. 45 kilosi ham bor. Bo'ylari 70 dan baland. 50 kiloda aylanaveradi, sredni. O'rtaga sredni gerdilik kelaga aylanaveradi. Nech pilni aytamiz bularni? 2.5. 2.5 dan kami bor. Ha? Kelishamiz-a? Ha, optimigachi? Optimiga. Yeni boy parolni kelishni beraveramiz. Kelishtiramiz. Telefon nomer? 91lik. 91lik. 365 4600. Ana shu nomerga aloqaga chiqib ko'rasizlar, xudo xolasa qo'chqoramoqchi bo'lganlarga. Bular qo'zilar, hozirgilar ham qo'zi ekan u. Qaydi qo'chqorlari? Qaydi qo'chqorlari? Qirg'iziston. Qirg'iziston Bishkek qo'chqorlaridan. Nech kilolik? Tirik bo'lsa o'rtacha. 3.5 dan deyapmiz. Narxi 3.5 milliondan deyapsizlar. Tirik bo'lsa nech kilodan o'rtacha? O'rtacha 70 kilo, 65 kilo, har xil. Har xil. O'rtacha 70 kilo. Sardoruz. Abi sardoruz. O'rtacha 70 kilo. Plus minus 70 kilo. Kurakchi ishak bo'ldimi? Yo'q, chiqazmagan hali kurakchi. Hali chiqazmagan. Agregat qilingan, tayyor mana. Kullar xudo xolasa bundan buyog'i isib qoldi. Nech pullar sotyapsizlar? Hali qancha bo'lmadi. Bo'lmadi. Soni 19 ta. Pachkaga qancha? Pachkaga yo'l qo'yib beramiz. 3.5 dan yo'l qo'yib beramiz deyapti. Pachkaga qiziqqanlarga hozir nomerlarni qo'yib o'tib ketamiz. Telefon nomer? 93lik. 93lik. 266 52 22. Qiziqqanlar mana aloqaga chiqib ko'rasizlar. Sizga ko'tib tutgan. Tishi 4 tish ekan. Bolalari qanaqa qo'chqor sog'liq? 2 yasham qo'chqor. Ikkalasi ham qo'chqor. Qo'chqor. Qancha aytyapsiz aka? 5 million. Qancha so'rashdi? 37.5. 3.750.000 so'rashibdi. Ikkalasi ham bolasi qo'chqor. Ikkisiga 4 tish. Zo'r. Hozir egizaklar yana bor ekan. Ularni ham ko'rsatamiz. Qo'chqor a? Qo'chqor demishdi. Bolasi. Bunisi sog'liq. Bunbasi qaraylar. Bunisi qo'chqor, bunisi sog'liq. Onasi bu a, buni? Onasi, ha, 6 ta onasi. 6 tish. Qancha aytasizlar? 43ga bermibdi. 4.300.000 savdo bo'lyapti. Idishi ham vashiy ekanda, ha? Bunisi qancha bo'ldi aka? 3.100.000. Ha, qo'y ham 3.100.000. Normal bo'lyapti xuddi. Sifatli qo'y baribir hamma joyda pul. Buningdan 2 ta. 2 tishmi? Hali o'ho, xudo xolasa undan ham chiroyli. Qo'chqori zo'r bo'lsa bolani ham zo'r beradi, ha? Onaga ham bog'liq lekin. Mana idishini qaranglar, qanaqangi kattaligini. Yana egizakchilardan qiziqqanlarga. Nech kunlik bo'ldi aka? 4 kunlik. Qo'chqor sog'lom bolalari? Ikkalasi ham qo'chqor. Qarang, kichkinagina jonivorcha. Xo'p, bolalari qo'chqor. Onasi ham mana kashtanlardan ekan. 4.5 million kam bor aytasiz. Ha? Qanchaga bermadingiz? 3.350. 2 tishmi deyman mana? Qo'zali. Qo'zimi? U bilinib turibdi. Qanchaga bermadim dedingiz? 3.350. 3.350 ga bermabdi-ra. Hali qo'zi ekan, yosh ekan. Egzakchidan mana. Bu safar ko'proq chiqdi lekin bozorga. Echki so'raganlar ko'p edi, mana echkilardan sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Buni bolalari bormi? Yangi tuqqan. Yangi tuqqan. Qayda bu padami? Ha, setkaga solib qo'ygansiz. Xo'p. Nech pulni aytasizlar ularni? Bularni 2.5 milliondan deydilar. Bular 2.5 milliondan. Ha, bulusini 3 million deydilar. Nimaga? Idish kattaroqda? Zani, nargilarchi, Toshkentnikimi? Toshkent echkilaridan. Shuni hisobiga. Zanenda ham shoq qo'sib ketadiganlari bor ekanda? Shoqligi. Shoqligi. Bolasi nima? Bolasi o'g'il bola. O'g'il bola. Taka. Uloqcha. Ular qancha sut beradi bir kuniga o'rtacha?
O'rtacha endi 2 litr qarasi 2 litr beradi. 2 litr beradi. Yaxshilab qarasiz, ha? O'zi kichkina bo'lgani bilan mana 2 litr sut berishi mumkin. Telefon nomerlarini qo'yib o'tib ketamiz. Echki so'raganlarga mabodo. Ismingiz nima edi? Muhammadjon. Muhammadjon aka. 95'lik. 807. 43. 43. Ana shu nomerga telefon qila olasiz. Qancha bo'ldi akalar? 67 bo'ldi. 3tasi. 67. 3tasi 6 million 700 bo'pti mana. 25'ten bo'ldi-da. 2 million 500 25 ming so'mdan bo'ldi. Pichmanmi bular yo qo'chqormi? Qo'chqor, ha? 2 milyon 525 ming so'mdan bo'pti. Mana qiziqqanlarga bir savdoga. Yemlagan qo'chqorlar. Manolari hammi? Aka, manolari ham hammasi. Xo'p, bu yerda 3 6 7 8 9 10 11 12 14 15 ta. 15 ta. 15 ta qo'chqor mana shunaqa 2 milyon 500 25 ming so'mdan savdo bo'ldi. Şimdi buzmadı mı hala? Bu kuzu aka bilan. Kuzu mu? Neç kilo çıkardı ortaça versi tahmininizce? 40 kilodan aldı. 40 kilodan ziyat ha? 50 gram. 50 gram çıkartışı mümkün. Narkı neç bilet yapsın? 2,5 milyon. 2,5 milyon lan. Savdası hazır? 2,5 milyon. 2 milyon bir yüzden savdası böyle yaptı. Bişkek, Edilbay koçkarlarından. Baba o da kızıklarlar ki. Xo'p, qo'ylar sifati yaxshi ekan, jullar olingandan keyin yana ham anchagina o'ziga kelib yaltillab qoladi. Qo'chqorlar endi hozirgi qishki holatda, juni o'sgan holatda turibdi. Savdosi bo'lyapti 2 million 100 dan. Hozircha sotilgani yo'q. Xo'p, qiziqqanlarga aka nomringizni qo'yib ketsak bo'ladimi? Nomringizni? Necha? Adres qayerda? Qayerdansiz? Koson soydan. 90? 9lik. 9lik. 632 33 37. Haligi sizda sheva borda qiynalyapman shunga. Bo'ldi, ana shu nomerga telefon qila olasizlar.